O'zbekiston qo'l jangi federatsiyasining taqvim rejasiga asosan joriy yilning 7-9 iyun kunlari Milliy gvardiya qo'mondoni kubogi musobaqasi bo'lib o'tdi. Mazkur musobaqada respublika bo'yicha 24 ta terma jamoalardan jami 630 ga yaqin sportchilar, xususan 8 vazn toifasida erkaklar hamda 6 vazn toifasida ayollar o'zaro bellashdilar. Turnirda Ichki ishlar vazirligi terma jamoasidan 32 nafar, jumladan 24 nafar erkak va 8 nafar ayol sportchilar podpolkovnik Rafiq Abdurahmonov bosh murabbiyligi ostida faol ishtirok etishdi. Shuningdek, Milliy gvardiya Davlat xavfsizlik xizmati, Mudofaa vazirligi, Prezident Davlat xavfsizlik xizmati hamda Davlat bojxona qo'mitasi terma jamoasidan sportchilar ham musobaqada o'z tajriba va salohiyatlarini sinab ko'rishdi. Qizg'in bellashuvlar va kutilmagan natijalarga boy bo'lgan bahslar yakuniga ko'ra 4 ta bronza, 2 ta kumush va 1 ta oltin medal bilan Davlat xavfsizlik xizmati terma jamoasi 3-chi, 6 ta bronza, 3 ta kumush va 2 ta oltin medal bilan Milliy gvardiya terma jamoasi 2-chi hamda 5 ta bronza, 5 ta kumush va 6 ta oltin medal bilan Ichki ishlar vazirligi terma jamoasi faxrli 1-chi o'rinni egallab, Milliy gvardiya qo'mondoni kubogini qo'lga kiritishdi. Sportning har bir jabhasida faolligini namoyon etayotgan va Ichki ishlar vazirligi shonini doimo yuqori pog'onalarga olib chiqayotgan hamkasblarimizni erishilgan navbatdagi yutuq bilan muborakbod etamiz. G'alabalaringiz davomli bo'lsin.